Assalomu alaykum. Parranda ishqibozlari, akalar, opalar, do'stlar, yangilikni zo'ri 1000 ta Andijon qora jo'jamiz bor. 3 kunlik bo'ldi, xudo xolisa, birinchi vaksinalar berilgan. Xo'p, manzilimizni eslatib o'taman. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidamiz. Undan tashqari xuddi shunday 3 kunlik bitta vaksinasi bo'lgan o'rdakchalarimiz ham bor. Indiska o'rdak emas, oddiy o'rdakchalar. Bular mazaq suv ichyapti hozir, don yeyapti. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar do'stlar. Xo'p, 3 kunlik Andijon qora jo'jalarimizni narxi bitta vaksinasi bo'lgan 8000 so'mdan qilib beryapmiz. 12 ta viloyatga dastavkamiz bor. Dastavkalar отдельно pullik bo'ladi. Kimga qancha kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. 10 ta, 20 ta, 30 ta bo'ladigan bo'lsa, uydan ham kelib olib ketishlaring mumkin. Xo'p, bularimiz narxini aytib o'tdim menimcha adashmasam. O'rdaklarimizni 3 kunlik bular ham birinchi vaksinasi bo'lgan 9000 so'mdan qilib beramiz do'stlar. Bizda mana shunaqa yangiliklar. Undan tashqari Adler jo'jalarimiz bor. 10 kunlik va 20 kunlik 10 donadan qolgan. 10 kunliklarini 25 mingdan, 20 kunligini 35 ming so'mdan qilib beryapmiz do'stlar. Ularga ham bemalol aloqaga chiqib, pastdagi nomerlarga WhatsApp, Telegram, Imo sotsetilarimiz bor. Telegramda yozsanglar ham bo'ladi, Imodan ham yoki to'g'ridan qo'ng'iroq qilsalaring ham bo'laveradi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Bugun 29-may 2026-yil. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.